İşini yapıp koydum ha? Kara bolam. Zubayda. Meni gözlerimge kara git bolam. Şunge şunca vahma mı? Kuttu dünyada başka kız koma gendi didi yakı var sana. Dedası. Aleyküm assalam. Kırıyor muyum Maftunahan? Kabalat. Ha. Bu işke Maftunahan hiç am alakası yok dedesi. Uyumda hizmetkar bop durup, işini meni açışım kereği mi? Nurmat eke degen odam. Sizni juda ham yaxshi tanirgan. Opa. Nima deysan? Sira chehrangiz ochilmayapti. Gapirsam javob bermaysiz. Men ayb ish qildimmi? Nima uchun Shuhratdan gulni olasan? Gulni oldi degani yoqtirib qoldi degani emas-ku? Avval gul olasan. Keyin uchrashuvga chiqasan, ana undan keyin. Agar Shuhrat yana yoningga kelsa, uni javobini berib yubor. Tushundingmi? Nima uchun Shuhratgani bunchalik yomon ko'rasiz? Men Shuhratni yomon ko'raman deganim yo'q. Unda muammo nimada? Muammo senda. Aytganimni qil. Tamom va salom. Qani, bir duo qiling Rana opa. Qani, nima deb duo qilaman? Qizimsiz? Abrorjon bilan Shuhratjonni boshini aylantirgan o'sha qizlar niyatiga yetolmasin. Sharmanda bo'lsin. Itdek xor bo'lsin deb duo qiling. Meni kechiring. Shu yoshga kelib birovga yomonlik tilamaganman. Endi yoshim ulg'ayganda iymonimdan ayirib meni gunohga botirmang iltimos. Gunoh? Puli bor ekan deb soddagina o'g'illarimni bo'yniga osilgan o'sha qizlardami gunoh? Yo bizdami gunoh? Singlim. Uzru. Lekin o'g'illaringiz hech ham sodda yigitlarga o'xshamaydi. Avvalambor Allohni o'zi saqlasin albatta. Lekin ikkalasi ham tegirmonga tushsa butun chiqadi. Yaxshi yigitlar. Xafa bo'lmang. Mana shunday sergay yigitlar qizlarga aldanayotganiga ishonqiramayapman. O'sha qizlarni yaxshi qizlar demoqchimisiz? Iye. Yaxshi qiz bo'lmaganda Abrorjon bilan Shuhratjon e'tibor qilmasdi ularga. Menga ishonavering. Demak, yaxshi qizlar. Shunaqa deb o'ylaysizmi? Mayli,
Ko'raylik-chi. O'sha qizlarni ko'rganingizdan keyin nima der ekansiz? Diyor. Qarg'ashimiz deyapti. Beva xotinsiz deydi. Axir o'zini ham boshida eri yo'q-ku. Bu ayol xastami? Yoki makkora? Tushunmayapman. Nimaga aynan meni qarg'ashimiz deyapti? Nima uchun? Alo, assalomu alaykum, Nurmat aka. Va alaykum assalom. Men Zahromman. Iye, salomatmisiz? Qalaysiz? Ko'p gaplashib turishga vaqtim yo'q. Xo'p. Shuning uchun maqsadga o'taman. Gapiring. Maftuna bilan oraylarda nimadir bo'lganmi? Bu gapni qayerdan oldingiz? Sizi isminizi eshitgan Maftuna xalati bo'lib ketdi. Shuning uchun so'rayapman. Maftuna bilan oramizda hech nima bo'lmagan. Birga ishlaganmiz xolos. Bu bilan nima demoqchi bo'lyapsiz? Tushunmadim. Ochiqroq gapiring. Aniqmi? Bu nima deganingiz? Nima, qasam ichishim kerakmi? Hech narsa bo'lmagan, gap tamom va salom. Tushunarli. Mayli. Yaxshi qoling. Bo'pti. Nurmatni ismini aytganimda Maftuna g'alati bo'lib ketgandi. Maftuna haqida so'rasam, Nurmat ham javob aytishga chaynaldi. Yo'q. Bu yerda bir gap bor. Aniq bir gap bor. Buni albatta tagiga yetaman. Assalomu alaykum, xo'jayin. Men keldim. Aka, boya ketayotganimda ham shunaqa turgandingiz. Hali ham shu ahvoldasiz. Shuhrat, ket. Ko'nglimga hozir hech narsa chiqmayapti. Tushunarli. A, uchrashuv sig'adimi ko'nglingizga, aka? Istasangiz Zumrad, uzr. Kelinoyim demoqchi edim. Kelinoyim bilan uchrashtirib qo'yishim mumkin. Unga nima deyman? Anavi lapashanglar ishni rasvo qilishdi-ku. Uzr so'raysiz. Keyin telefonni sovg'a qilasiz. Olsa marra sizniki. Agar olmasa? Olmasa-chi? Aka, xuddi yosh bolaga o'xshaysiz. Qiz bola qulog'i bilan yaxshi ko'radi. Zumradga shirin gaplardan gapiring. Masalan, nima deyman? Oppa. Dunyodagi eng go'zal qizsan deng. Bu gapni eshitsa hatto yalmog'iz ham erib ketadi. Hozir Mahliyoga qo'ng'iroq qilaman. Odamlarni bir-biriga teng qilib yaratmagan. Kimdir boy,
kimdir o'rta hol, kimdir esa kambag'al. Besh qo'l baravar emas. Xudoning oldida hammamiz tengmiz amaka. To'g'ri, ammo shu yerda bitta lekini bor. Shuni bilasanmi? Qanaqa lekin? Odam bo'lib tug'ildikmi? Odam bo'lib yashash kerak. U topganing, bu topganingga yetmasa, dunyoga kelib to'kin hayot ko'rmasang, bundan yomoni yo'q. Hayotga nisbatan har kimning o'z qarichi bor. Qimmat mashinada yurmagan, saroy uyda yashamagan odamni hayot ko'rmadi deyish bilmadim. Menimcha to'g'ri bo'lmasa kerak. Har kimni o'z qarichi bor degin? Ha. Xo'sh. Dadangni qarichi qanaqa? Aroq shishasini uzunligidami? Dada. Tinchlikmi, Maftunaxon? Tinchlik, Shirin xola, shunchaki ertalab yoqmaydigan nimadir yeb qo'ydim shekilli. O'tib ketadi. O'zingiz ehtiyot qiling. Ovqatingiz tayyor bo'lib qoldimi? Ha, yaxshi. Unda tezlashtirib ichkariga olib kirarsiz. Xo'p. Kutib qolishdi. Xo'p bo'ladi. Kechirim so'ragani keldingizmi? Qotib turishini akamni. Hozir qiz ichkariga kirib ketadi. Yo'q. Ma telefon. Senga sovg'a. Men sizdan telefon so'radimmi? Qiz bolaga ham telefon shunaqa beradimi aka? Sadaqa beryapsizmi yoki sovg'a beryapsizmi? Obbo. Mayli. Xayr. Abror aka. Voy. Voy, $200 telefonni Misrga tashib yubordim akam. Aka, aka. Nima deysan? Menga telefon kerak. Lekin axlat idishiga tashlagan telefonni berib past ketmassiz?
Başkasını haber mi? Öptü bar. İç gerekir. Maylı. Koramız. Yaşayet olay. Abror ekanini ham sekin asta yo'limga solyapman. Hali men nima desam shuni qiladigan bo'ladilar. Endi avvalgi zumrati yo'q. Bugundan boshlab o'zgaraman. Kimligimni hali ko'rsatib qo'yaman hammaga. Opa, to'xtang. To'xtang, opa. Rosa charchatdingiz. İyi, namınçı yugurasız, bro kuladı mı? Ayyula. Sekin rak. Sizde zarur gapın bor, Anopa. Dinçiliyim. Nemek ya? Siz yok izde. Kızlar izi aldıge yigitler kip getip yürüptü. Rahatay, can singlim. Sizden iltimas. Gepler izi oylap gepirin. Meni kızlarım, siz aytgan kızlardan emas. Ha. Doğru gap, tuqqaningga yoqmas ekan-da, a? Zeboni yoniga bir yigit kelib, bir dasta gul tashab ketdi. Eshigi tagiga qistirib ketdi. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Menga qarang, qo'shni. Yaxshisi siz menga qarang. Ayrim qizlarchi qishloqdan shaharga kelib, o'zgarib qolishadi. Uyalib qolmasligingiz uchun aytyapman. Sizni ogohlantiryapman. Zebochi o'sha yigitni Çalap, yüzlerden ham o'pib qo'ydi. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Mayli. Dadayni qo'ya turaylik. Iskandar endi bo'ladigani bu bo'lgan. Mana sen, doktorsan. U topganing bu topganingga yetadimi? Shu bilan boyib ketishingga ishonasanmi? Boy bo'lishni o'ylamaganman. Uyim bor. Eskimi, yangimi, mashinam bor. Uylanasan. Bola chaqali bo'lasan. Topganing oilangga yetsa bo'ldimi? Shundaymi? Quruq safsata. Bu kamchiqim odamlarni bahonasi. Men boyman deb keriladigan odamlarni sira ham tushunmayman. Mol-mulk, oltin-kumush, hatto jonimiz ham yaratganga omonat. Bugun berdi. Ertaga qaytarib olishi mumkin. Bu bilan nima demoqchisan? Har bir odamning o'sha omonatdan kelib chiqadigan o'z haqiqati bor demoqchiman. Bo'ldi endi. Dada, iltimos. Boshqa narsalar haqida gaplashaylik. Bu to'yni qachonga mo'ljallayapsizlar? Shundan gapir, Qudrat. Cho'ntagida kemiri yo'g'u. To'yni bitiga qiladim. Qizim, gaplarni gapirasan o'g'lim. Bugun yoningga kim keldi, Zebo? Hech kim kelgani yo'q, hoya, tinchlikmi? Yolg'on gapirma, kim keldi deb so'rayapman. Ozingda qattiq ivityapsanmi, gapir. A? Yaramas. Yaramaslik qilib nima qildim, oyi? Ikrom aka kelgani rost. Gul ko'tarib kepti. Keyinchi? Keyin nima bo'ldi? Bo'yiniga osildingmi? Nima qilding, yashimoygur? Men hech kim bo'yiniga osilganim yo'q, oyi. Hattoki Ikrom aka gulni ham olganim yo'q. Gulini olmagan bo'lsang, nima uchun sen haqingda menga yomon gap gapirishadi?
Nima uchun men yo'g'imda Ikrom uyimga keladi? Men Ikrom akan chaqirganim yo'q. O'zi kelibdi. O'zi keldimi? To'rtta opang bor. Qizlarimni baxtini bersin deb. Tunukun xudoga iltijo qilyapman, bolam. Sen esa mana shunaqa xulq-atvoring bilan opalaringni yo'lini to'sayapsan. Opalaringiz och kelmayotgan bo'lsa, men abdor ekanman-da, oyi. A? Mahliyo opam Rustamga ilakishib qolgani uchunchi, unga ham abdorman, oyi. Maftun opamgacha Nurmat aka. Yomonlik qilganiga men abdorman endi, oyi. Sen ham katta qiz bo'lib qolsan-da, a? Onangga gap qaytaryapsanmi? Yaramas! Maftuna opa? Ha? Maftuna, shoshmay tur. Senda gapimiz bor edi. Seni sayrga taklif qilmoqchi edik. Nima deysan? Taklif kimdan chiqqaniga qarab albatta. O'g'lim, Maftuna opangni sayrga taklif qilamizmi? Taklif qilamiz. O'zidan so'rab ko'rchi. Ketdim Maftuna opa. Siz taklif qilsangiz mayli. Ketdik. Sayrdan keyin nima qilamiz o'g'lim? Maftuna opam uylariga kuzatib qo'yamiz. To'g'ri aytdimmi, dada? To'ppa to'g'ri. Voy, ayollari. Qani ketdik. Ure! Ketdik. Opa. Voy. Smartfonmi? Ko'ringchi. Qimmatidan ekan-a? Kamida 809 ming bo'lsa kerak-a? Jinnimisan? 2 milliondan kam emas. Qayerdan oldingiz? Abror aka sovg'a qildimi? Ishing bo'lmasin. Uyda gelaga sotsang, o'zingdan ko'r. Bor, mijozlaring yoniga qayt. Tag'in ish boshqaruvchi gapirib yurmasin. Men hozir chiqaman. Xo'p, zo'r telefon ekan. Instagramdagi profilimdan Mahliyoni suratini o'chirib tashlashim kerak.
Qaraqt qilmaymanmi? Yo'q, ey. Nimalar deyapsiz, oyi? Keling, mana bu yerga o'tiring. Sizlar bilan bir masala ustida gaplashib olmoqchi edim. Qanaqa masala ekan? To'y masalasi. To'y? Akamni to'yini aytyapsizmi? Ikkalaylarni ham to'yilarni birga qilsam degandim. Shunga nima deysizlar? Akam xo'p desa, meni qarshiligim yo'q. Oyi, nimaga birdan bizni uylantirmoqchi bo'lib qoldingiz? Nima uchun bo'lardi, bolam? Voyaga yetganinglardan beri og'zingizga qarayman. U qizni ko'rsataman, opoq deysan. Bu qizni ko'rsataman, sopoq deysan. Ana, yoshing ham 30 ga borib qoldi. Shuna qilib yuraverasanmi? Xo'p, deng aka. Ikki o'rtada men ham uylanib olardim. Ha? Bugun ozgina kechga qoldim. Xavotirga qo'ygan bo'lsam kechiring, oyi. Telefonimni quvvat tutib qopti. Shuning uchun qo'ng'iroq qilib sizni ogohlantira olmadim. Qizingizdan ranjimang. Gulni ko'rsam asabim buziladigan bo'lib qopti. Yana nima bo'ldi? Zeboni xafa qilib qo'ydim, qizim. Yuziga tarsaki tushirdim, bolam. Tarsaki? Nima uchun? Zumratni yoqtirasan. To'g'rimi, Abror? Restoranda ofitsiant bo'lib ishlaydigan qiz oilamizga to'g'ri kelmaydi. Shundaymi, oyi? Nega to'g'ri kelmas ekan? Ofitsiant ham odam. Uning ham baxtli bo'lishga haqqi bor. Sen Zumratni sinisi Mahliyoni yaxshi ko'rib qolgansan, ha? Shu gap rostmi? Darrov, kimdan eshitdingiz, oyi? Yaxshi xabar tez tarqaladi. Opa singil o'singa aylansa, juda ham yaxshi-ku. Bir-biriga tosh otishdan oldin o'ylab ish qilishadi. Xullas, men bir qarorga keldim. Zumrat bilan Mahliyoni kelin qilishga roziman. Bugun boshqacharoqsiz, oyi. Birdaniga
Rozi bo'layotganingizdan xavotirga tushyapman. Keyingi paytlarda kasalim tez-tez qo'ziydigan bo'lib qoldi. Ertaga bormizmi, yo'qmizmi? Buni xudo biladi. Bunaqa gaplarni qo'ying, oyi. Mayli. Xullas, ertaga yoqtirgan qizingizlarni biron bir restoranga olib boringlar. Ular bilan gaplashmoqchiman. Oyi, qizlar bilan gaplashsam bo'ldi. So'rab surishtirganim shu. Keyin sovchi qo'yamiz. A? Hmm? Yaxshi dam olinglar. Xo'p, siz ham oyi, siz ham. Xo'p bolalarim. Shuhrat. Hmm? Hech narsani sezmadingmi? Yo'q. Oyimni o'zini tutishi menga yoqmayapti. Balki rostdan ham qo'shaloq kelin tushirmoqchidirlar. Ha, mayli, o'ylama. Ish qilib shunday bo'lsin-da. Shu yerdamisiz? Assalomu alaykum dada. Ha, keldingmi? Hmm. Shu paytgacha qayerda yurganding? Kasalxonada. Qayerda bo'lardim? Bugun og'ir kasalni olib kelishgandi. Shunga ushlanib qoldim. Senga ish bo'lsa bo'ldi. Otam tirikmi, o'likmi? Ishing yo'q. Qanaqa bemehr farzandsan? Yana aroqqa pul kerakmi dada? Ha, kerak. İçmasam ölüp qolaman. Yo'q. İçkilik uchun sizga pul bermayman. Nima yo'q? Hali otangdan pul afzal bo'lib qoldimi? Bilib qo'y. Nima bo'lganda ham men seni otangman. Shuni esingdan chiqarma. Oyi. Hmm. Rohat opani gaplariga ishondingizmi? Ishonmadim qizim. Lekin Ikromni bizni uyimizga bemalol kelib ketishi yaxshi emas, bolam. Gap so'z bo'lib ketamiz. Mayli, sen bu gaplarni qo'y. Tarxojon bilan yaxshi aylandinglarmi? Akmaljon unchalamiz aylandik. Akmaljon, istirohat bog'iga boraylik deganiga yo'q deya olmadim. Keyin Shirin xola oilamizni so'rab surishtiribdi. Dadam kasalidan ham xabar topishibdi. Kızım, bunu yaşarışın ilacı yok bile. Doğru, deden hastaydılar. Lekin, Allah güvah, deden bilen utkazgan umurum ki, minden min razı mı? Bugün Şirin hala soç koysam, nima deysan deyip soradılar. Kızım, hech kim peshonasiga yozilgandan qochib qutula olmagan. Taqdiriga nima yozilgan bo'lsa, o'sha bo'ladi. Otang pul so'rasa, yuzingni burasan. Qumoriga chidamay, o'zimni bir narsa qilib qo'ysam, nima qilasan?
Siz o'zingizni hech narsa qila olmaysiz. Chunki irodangiz yo'q. Siz haqingizda qarindoshlar nima deyishini bilasizmi? Qarindoshlaringni gapiga tupirdim. Pul ber dedim senga. Qarindoshlar uchun siz allaqachon tamom bo'lgan odamsiz. Aroxorning o'g'li deb ustimdan kulishlar jonimga tegdi. Iltimos. Nima deysiz, ham roziman. Faqat ichkilikni tashlang. Joningga tekkan bo'lsam, uyimdan chiqib ket. Lekin bu uyni rahmatlik onam meni nomimga o'tkazib ketganlar. Nima? Sizni hech qanaqa haqqingiz yo'q. Sen hali o'zingni otangni uyingdan haydayapsanmi? Gapir, vaqt patar. Uzr. Qizishib ketdim. Bugun biroz charchagandim. Meni kechiring. Kechirmayman. Agar aroqqa pul bermasang, qarg'ayman. Otani qarg'ishi oq, yetti pishinga uradi. Qarindoshlar gapirayotganmish. Boshimga tushganda o'sha qarindoshlaring qayerda edi? Zulfiyaxon, assalomu alaykum. Eshik ochiq ekan. Kiraverdim. Va alaykum assalom. Keldingizmi? Ochig'i kelmaysiz deb qo'rqqandim. Ko'z tegmasin. Bugun kayfiyatingiz yaxshi. Jilmayib yuring, sizga yarashar ekan. Bugun men uchun bayram. O'g'illarimni boshini aylantirgan qizlar bilan uchrashaman. Ikkalamiz birga borib, o'sha qizlarni ko'rib kelamiz. Voy. Men ham boramanmi? Borasiz. Siz hayot ko'rgan, 5ta qizni o'stirgan onasiz. Menga maslahatchi bo'lasiz. Rano opa, faqat bu kiyimda emas. Sharmanda bo'lamiz. Menimcha, meni kiyimlarim sizga mos keladi. Biroz pardoz andoz qilsak, shaharlik ayolga aylanasiz qolasiz. Yo'q. Pardoz qilganim bilan nima o'zgarardi, yosharib qolarmidim, qo'ysangizchi. Yosharasiz. Shunaqa yosharasizki. Xullas, tayyorgarlik ko'ring. Shuhratjon qo'ng'iroq qilishi bilan yasan-tusan qilib yo'lga tushamiz. Shodiy telefonmi? Ha? Mayli-yu, oyim kiyimlarni qayerdan olding deb so'rasa nima deyman? Va alaykum assalom. Opa, chiroyli yigitmi? Uf, ey bor, ishingni qilgin. Bo'ldi-bo'ldi ketdim. Keling, singlim, men bormay qo'ya qolay. Negadir oyog'im tortmayapti. Menga qarang. Yaxshisiz, menga qarang. O'g'lingiz kuyib qolmasin deb ogohlantiryapman. Bo'lmasa menga zarralanmas, opa. Mayli, opa. Omon bo'ling. To'xtang.